Dunyoda orom olasan, aka, bu bog' mevasidan bahra olasan, qondoshim, jondoshim, hayotdagi yo'ldoshim. Siz bor ekansiz, egilmaydi hech qachon boshim. Aka, bu tog' soyasida orom olasan, aka, bu bog' mevasidan bahra olasan, qondoshim, jondoshim, hayotdagi yo'ldoshim. Siz bor ekansiz, egilmaydi hech qachon boshim. Yillar o'tdi, mana endi o'zimiz ham katta, lekin sizning o'rningiz bo'lakdir hali, albatta. Ba'zan qattiq gapirsangiz, tushundim keyinchalik, hech kim mening baxtimni o'ylamas ekan sizchalik. Ro'zg'or tashvishi, hayotning baland pastlari siz bilan oson o'tar taqdirning hamma darslari. Sizga aytolmaganlarimni qog'ozga tushirdim bugun. Siz oilamiz faxri, siz bizning butunligimiz uchun. Aka, bu tog' soyasida orom olasan, aka, bu bog' mevasidan bahra olasan, qondoshim, jondoshim, hayotdagi yo'ldoshim. Siz bor ekansiz, egilmaydi hech qachon boshim. Aka, bu tog' soyasida orom olasan, aka, bu bog' mevasidan bahra olasan, qondoshim, jondoshim, hayotdagi yo'ldoshim. Siz bor ekansiz, egilmaydi hech qachon boshim. Akasini hurmat qilgan yigitlar kam bo'lmasin. Aka ukachilik oqibati hech qachon so'nmasin.